Barchaga assalomu alaykum. Siz 7-chi kanalda suruni tomosha qilyapsiz. Kanalimizni birinchi bo'lsangiz, podpisya va like tugmasini bosib qo'ying. Bugungi mavzuyimiz sizning qo'lingizning kattaligi sizga psixologik xarakterni aniqlashga yordam beradi. Psixologlar bizning qo'llarimizning kattaligi bizning xarakterimiz haqida ko'p narsalarni aytib berishi mumkinligini kuzatishdi. Ishonmaysizmi? Unda bizning oddiy sinovimizdan o'ting va o'zingiz ko'ring. Qo'llaringizni o'lchab, shaxsiy xususiyatlaringizni aniqlang. Bilagingizni o'ng yoki chap qo'lingizda tekislang. Keyin bosh barmog'ingizni ikkinchi qo'lingizning tirsagiga qo'ying va o'rta barmog'ingiz bilan bilagingizga yetib borishga harakat qiling. Agar muvaffaqiyat qozonsangiz, unda sizda katta qo'l bor. Agar sizning o'rta barmog'ingiz va bilagingiz orasidagi masofa juda kichik bo'lsa, sizda o'rtacha qo'l bor. Birinchi katta qo'l. Siz sezgir va himoyasiz odamsiz. Siz ko'pincha o'zingizning uyatchanligingiz va uyatchanligingizni yengishga to'g'ri keladi. Ammo bu sizning maqsadlaringizga qanday erishishni bilmasligingiz anglatilmaydi. Siz buni o'zingiz yanada murakkab va xilanayrang bilan qilasiz. Hayotda ko'proq muvaffaqiyat qozonish uchun uyatchanglikka qarshi kurashish kerak. O'zingizga ishoning va atrofingizdagi odamlarga fikrlaringizni aniq va aniq ifoda eting. Shundagina siz yaxshi natijalarni kutishingiz mumkin. 2. O'rta qo'l. Siz hissiy jihatdan barqarorsiz. Sizni xafa qilish juda qiyin. Shuning uchun siz kamdan-kam hollarda janjal va nizolarga kirishasiz. Ammo bu sizning do'stlaringiz juda ko'p degani emas. Chunki siz do'stlikka juda jiddiy munosabatda bo'lasiz va faqat vaqt sinovidan o'tgan odamlar bilan yaqinlashishni afzal ko'rasiz. Sizga ko'proq his-tuyg'ularni ko'rsatishni maslahat berishlari mumkin. Juda xotirjam va o'lchovli hayot. Vaqt o'tishi bilan kulrang, cheksiz odat tusiga kiradi. Undan uzoq muddat depressiya paydo bo'lishi mumkin. Shu bilan bugungi videorolikimiz tugadi. Keyingi videorolikalarda ko'rishguncha, xayr ayt do'stlar, omon bo'ling.